Manti qozonda pishadigan shunaqa ajoyib, mazali va kam xarj bo'lgan бомбочка pechenye haqida bilarmidingiz? Bilmasangiz, yurakchani qizartirib, videoni oxirigacha tomosha qiling. Navbatdagi unutilgan retsept bilan bo'lishaman. Tuxumga shakar qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin soda qo'shib, yana yaxshilab aralashtirib olamiz. Asalni margarin bilan eritib olamiz. Hamma masalliqlarning proporsiyasi bilan videoni tagida описание sida yozib qoldiraman. Tuxumli massamizni tinmasdan aralashtirib turib, issiq margarinli aralashmamizni qo'shib olamiz. Keyin un qo'shib, yumshoq xamir qorib olamiz. Xamirimizni asali bo'lgani uchun qo'lga ozgina yopishadi. Ko'p un qo'shib yubormang. Keyin yong'oq bezib qilib, manti qozonga terib olamiz. 25-30 daqiqada pishirib olamiz. Pechenyelarimizni qozondan ajratib, sovutib olamiz. Sovugach, shokoladli glazur tayyorlaymiz. Shakarga kakao qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin sut qo'shib, yaxshilab aralashtirib, olovga qo'yamiz. 5-7 daqiqa qaynatib olamiz. Keyin tagini o'chirib, sariyog' qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Glazurni 5-10 daqiqa sovutib olamiz. Ha, aytgancha, obuna bo'lish tugmasini ham bosib keting. Blogimda bunaqa unutilgan kam xarj retseptlarni juda ham ko'p topishingiz mumkin. Keyin pechenyelarimizni videoda ko'rsatilganidek qilib glazurga bo'ktirib, keyin kokos qirindisi yoki maydalangan yong'oqqa bulg'ab olamiz. Qarang, qanaqa dasturxonni ko'rki bo'ladigan shirinlik bo'ldi. Nahotki bu shirinliklar dasturxonda o'z o'rnini yo'qotgan. Kommentariyda o'z fikringizni yozib keting.